في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح. المجامي الكبر ده تبرانيدن كيلتر لكن صحيح حديثة پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم بيرغن لركي إن المؤمن خلق مفتنا توابا نسيا إذا ذكر ذكر. Ya'ni aytadilarki, mu'min imtihon qilinish uchun yaratilgandir. Shu sababdan to'xtovsiz imtihon qilinishda davom etamiz. Bu hayot bir-birining ortiga qator terilgan bir imtihonlar serialidan boshqa narsa emas. Ya'ni davomiy imtihon qilinamiz. Iymonimizla, zehnimizla, tuyg'ularimizla imtihon qilinamiz. Jismoniy qiyinchiliklar, moliyaviy qiyinchiliklar bo'ladi. Hayot shunday. Hayotning o'zi bir imtihon. Ammo inson bolasi nima qiladi? Har doim tavba qiladi. Mu'min har zamon Allohdan aftilaydi. Ya'ni Allohga qaytadi. Qaytadan yana yo'limizni yo'qotamiz va so'ngra yana Allohga qaytamiz. Ozgina yo'ldan ozamiz va so'ngra yana Allohga qaytamiz. Bu insonning fitratida bor. Ayni shu sababdan Alloh mu'minlar haqida shunday buyuradi. الذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم va ular fohisha ish yoki o'zlariga zulm qilgan chog'larida Allohni eslab gunohlarini mag'firat qilinishini so'rarlar. Insonning tabiati, fitrati shunday. Agar qusursiz bo'lishingni, har doim to'g'ri yo'lda bo'lajakingni, iymoningning doimo eng tepada, cho'qqida bo'ladi deb sanasang, o'zingni aldayapsan. Chunki inson bunday yaratilmagan. Iymonimizda, islomga bog'liqligimizda qo'nish kechlarimiz bor va bu bizni to'xtatmasligi kerak. O'zimizni yomon his qilganimiz, Allohdan uzoqlashganimizni his qilganimiz onlar bir uyg'onish belgisi aslida. Yangidan Allohga qayt va Allohla bog'langaning zamon o'zingni yaxshi his etasan. Ammo bu ham uzoq davom etmaydi. Yangidan cho'kamiz. Bu juda tabiiy hol. Lekin Allohdan uzoqlashgan oningda umidsizlikka tushma. Umidingni uzma. Aks holda yanayam ko'p gunohga botasan. U botqoqlikdan qutulib, yangidan yuksalmoq uchun mujodala etmoq kerak. Aynan shu sababdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, mu'min imtihonlardan o'tadi va yana Allohga qaytadi va qo'shimcha qilib, mu'min unutguvchidir deb aytadilar. Doimo unutamiz, har doim unutamiz va shu o'rinda sizga kichik bir misol keltirmoqchiman. Agar muntazam bir shaklda jannatni va jahannam otashini o'zingizga eslatmasangiz, ularla bog'liqligingizni yo'qotasiz. Hayotingizni ular yo'qdek yashashni boshlaysiz. Bilaman deyishingiz mumkin, ammo masala bilishda emas. Bilish haqida gaplashmayapmiz, chunki Qur'onni bilsangiz ham yana o'qishingiz kerak. La ilaha illalloh kalimasini ma'nosini bilasiz. Subhanalloh so'zini qanday ma'no anglatishini bilasiz. Asl nuqta bu emas. Asl nuqta buni takrorlashda. O'zingizga eslatishda, o'zingizga eslatishga majbursiz. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bizga bergan yechim yo'li. Shu sababdan Qur'onga zikr deyiladi. Qalbingizni va iymoningizni nazorat qilishingiz kerak va buning yo'li o'zingizga ishongan narsalaringizni yangidan qaytadan eslatmoq. Chunki agar shunday qilmasangiz, ishonchingizni cho'ntakda ko'rasiz va uni yo'qotasiz. Aslida men bularni bilaman, aslida Allohga ishonaman deyishingiz mumkin. Lekin agar iymoningizni yangilab turmasangiz, uni yo'qotasiz. Agar buni o'zingizga eslatmasangiz, amalda qo'llamasangiz, kunlik o'laroq har kun bundan xabardor bo'lmasangiz, yo'qotasiz. Juda dolzarf, boshimizga kelgan bir narsa haqida aytmoqchiman. Ba'zida to'satdan uyg'onasiz, bilganlaringiz joyiga qaytadi va qilishingiz kerak bo'lmagan bir ishning ayni o'rtasidasiz. Nima jin urib qildim bu ishni? Unutdingiz. O'zingiz uchun zararli bo'lgan narsalar qilasiz va bundan pushaymon bo'lasiz, ammo bir nechtadan keyin yana ayni ifloslikni ichiga tushasiz. Aslida naqadar azob berishini bilib turasiz, ammo yanada ayni xatoni qilasiz, chunki unutasiz. Ya'ni Qur'on o'qish bilan ongli bir shaklda aqlingizni va qalbingizni ham qo'shib namoz o'qishlar, Allohni tez-tez eslab turishlar o'zingizga eslatmasangiz, xotirangizni va iymoningizni to'xtovsiz yangilab turmasangiz, iymoningiz sizdan olinadi. Yoki qo'lingizda juda oz bir narsa qoladi va ortiq hayotingizda bir foydasi qolmaydi.
Ya'ni, bu yerdagi xabar va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan tavsiya shuki, ko'p unutkuvchimiz. To'xtovsiz o'zimizga eslatishimiz kerak. Xotirangiz naqadar kuchli bo'lsa bo'lsin, bu xotira bilan bog'liq narsa emas, qalb va ishonch bilan aloqador. G'ayb bizga ko'rinmagani uchun Allohning kalomi ila mashg'ul o'laroq, e'tiborli va diqqatli bir shaklda namoz o'qishlar, Allohni eslashlar, zikr qilishlar g'aybning ichki bir tasvirini doimiy zehnimizda tutishimiz kerak. Bu iymonimizni yuksaltirajakdir. Bir odam Alloh rasuliga kelib, "Yo Rasululloh, Islomdagi majburiyatlar va maslahatlar menga juda og'ir kelyapti. Hammasini bir vaqtda qila olmayapman", dedi. Ehtimol keksa bir odam edi va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam javob berdilar: "Tiling Allohning zikri ila mashg'ul bo'lsin. Bu iymoningni toza tutajakdir." O'zimizga oxiratni davomiy eslatishimiz kerak. Chunki kunlik hayotning tashvishlarida aqlimizdan har on chiqishi mumkin. Ayniqsa, ko'riladigan va eshitiladigan har narsaning juda jozibali va maftunkor bo'lgani va bizni ichiga tortadigan bu dunyoda diqqatimizni chalg'itadigan juda ko'p narsalar bor va juda kuchlilar. Shu sababdan o'zimizni ulardan uzoqlashtirishimiz va e'tiborli bo'lishimiz kerak. Haqiqatni har tomonlama ko'rishimiz lozim. Alloh barchamizni iymonimizni salomat qilsin.